مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا، مرحبا يا مرحبا يا جد الحسين مرحبا، Merhaba ey bulbuli şirin ada hoş geldiniz. Sadaka bulsun bir duri mevzu sada hoş geldiniz. Bul gece keldi cihanga ulsa defni batnidan. Nazdi hakka bir duri kımmet baha hoş geldiniz. Zatı avlinga adovat toshini kimlar otar, daf etib haq aytadur tabbat yado xush keldingiz. Haq ziyofat kechasi olamni sadrang ayladi, sayr etib bir lahzada arshi ulo xush keldingiz. Jumla payg'ambarni Tangrim nomi birlan chorladi, Ya Nabiy deb chorladi sizni Xudo xush keldingiz. Ajzila ummat gunohin arz etib ul podshoh, va'da aylab shod etib sizni Xudo xush keldingiz. Dargohingdan hech kishini noumid qaytarmagil, bizga dog'lar dardiga oliy shifo xush keldingiz. Siz sano aytib tahiyyotni bajo qilgan zamon, sam'ingizga yetdi haqdan bir nido xush keldingiz. Osiy isyonchi gunohkor ummat uchun yig'lamang, ummat uchun ayladim jannat ato xush keldingiz. Ravzangiz dog'ida yig'lar bu g'arib ummatlaring, ummatim deb chaqiring yo Ahmado xush keldingiz. Ravzangiz g'atir mulub tursam durud aytsam siza, bu ravishda aylasam jonim fido xush keldingiz. Kel endi Jabroil arshni supurgil, bunga mehmon bo'lgani Rasululloh keladur. Mazag'ol basar ko'zlik, shams va zuho yuzlik, barchadan shirin so'zlik Rasululloh keladur. Shamol.